Bismillah, assalomu alaykum, ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilar, qadrli obunachilar. Navbatdagi ishimiz Farg'ona viloyati Quva shahrida. Qilgan ishlarimiz sizlarga manzur bo'lsa, albatta kanalimizni qo'llab-quvvatlab, obuna bo'lib, like bosib qolishingizni so'rab qolamiz. Sizlarning qanaqadir murojaat, zakazlaringiz, shunaqa beton zina xizmat zakazlaringiz bo'lsa, opisana telefon nomerimiz bemalol murojaat qilaverasizlar. Xo'p, zinamizni qisqacha abzor qilib, razmerlarini tushuntirishga harakat qilamiz inshaalloh qo'ldan kelgancha. Joyimiz balandligi 220. 220 joyimiz balandligi. Birinchi, ikkinchi stupenkamiz dimoloq ko'rinishda chiqqan. Mana shunaqa. Oysimon ko'rinishda dimoloq ko'rinishda chiqqan. Bu zinamiz yoni avvalni eng tor joyida 1.15 tepa esa 1.30 tagi esa 1.40 eng keng joyida. Shunosa 1.40 degan. Betonini inshaalloh hozir qo'yib bo'ldik. Yo'q, bitta stupenkasi qoldi. Bezostoyka, stoykasi bo'lmaydi buni. Bezostoyka. O'rtasida plashatka, plashatkasida ham avvalgi yozgan nimaloq ko'rinishi bor. Pardoz berish jarayoni hozir. 3 dona stupenkamiz qoldi. Palatkamiz tak tomon ko'rinishi qismi bu. Xo'p, mana shu zinamizga ketgan rasxodlarni bir chekadan qo'ldan kelgancha inshaalloh hisoblab berishga harakat qilamiz. 40 dona taxta olingan. Uzunligi 6 metr, 15 santimetrga 2,5 santimetr qalinlikda. Mana shu taxta uzunligi 6 metrli, 15 santimetrga 2,5 santimetr qalinlikda. 40 dona taxta olib kelindi. Xo'p, taxtamizning narxi esa 90 ming so'mdan oldik. DVP faner oldik, DVP faner oldik, DVP. Buni esa 2 dona ishlatdik bu yerga DVP panera. Donasi esa 90 ming so'mdan turadi. DVP. Xo'p, armatura 250 mm armatura ishlatganmiz mana shu zinamizga. Armaturamizning narxi esa 7,5 ming, 7300 so'm o'rtacha shunaqa narxi bo'layotgan. Mana shu zinamizga esa 1 tonna 200 kg simon ishlatdik. Bu kammi, ko'pmi? Hisoblab ko'rasizlar. Xo'p.
40 dona taxta, 200 mm armatura, 1 tonna 200 kilo simon ketdi. Ko'zga ko'rinadigan katta rasxodlardan. Mana shu zinamizni usta puli. Hammaga qiziq, usta puli qancha? Qanaqasiga o'lchaydi? Biz shu balandligini o'lchaymiz. Joyimiz o'xshi balandligi 2.20, ikkita tomoni 4.40. Yip bir yerda o'zimiz o'zining plashatkasi bor. 5 kvadrat plashatkasi bor bu yerda. Bu zinamizning option narxini 7.5 million so'mga qilib berdik. Mana shu zinani usta puli. Ko'pmi, kammi, nima deb o'ylaysizlar? Komentariyada o'z fikringizni yozib qoldirasizlar albatta. E'tiboringiz uchun hammaga kattakon rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.